Assalamu alaykum qadrli Doppalife tomoshabinlari. O'zinglarda Doppalife News sayfasining navbatdagi yangilarini tavsiya qilamiz. Mazkur Uyg'ur teatri 1934-yili sentyabr oyida Olmut shahrida ochilgan. 2005-yili teatr atoqli kompozitor, SSR xalq artisti, SSR davlatlik mukofotining laureati professor Qudus Xo'jamiyarov nomi bilan ataldi. Teatr sahnasida Uyg'ur yozuvchilarining asarlari bilan bir qatorda klassik ham zamonaviy qozoq va dunyo adabiyotining pyeslari qo'yilib kelmoqda. 3 noyabr kuni Qudus Xo'jamiyarov nomidagi Cumhuriyetlik Davlat Uyg'ur muzikalik komediya teatrining 83 mavsumi ochildi. Albatta, taqatsizlik bilan kutgan xalqimiz suyimlik artistlar shundaqla sahnadagi qo'yilmalar bilan yuz ko'rishish fursatiga ega bo'ldi. Mana bu yil bizning teatrda 83 mavsum ochildi. Bu yil mavsum bizning atoqli dramaturg Ahmetjon Hashirovning Uyğuр ta'siri bilan ochildi. Bu spektaklni bizning o'zimizning ko'rnakli rejissyorimiz Yalqin akam Shamif qo'ygan. Bugun o'zinglar ko'rsizlar. Endi bizning bu spektakldan keyin yana bizning teatrdan nurg'un yangiliklar bor. Yangi qo'yilmalar mana yaqinda Mo'yit akam Buradan Mashruvaning yangi asarini sahnalashtirdi. Hozir yana aytib ketdim. Amanning ochiq edi yangi spektakl. Undan keyin Nozigumni qaytadan sahnalashtirdi. Endi yana bir yangilik bizning atoqli rejissyor, dramaturg Akram Mansurovning yangi asari qo'yilmoqchi Mahmud Qashqariy. O asar Turkiyada bo'lgan festivallarda 2-o'rin oldi. Mana shuni biz sahnalashtirmoqchimiz. Endi bu teatrda men ko'plagan ijobiy qahramonlarni, salbiy qahramonlarni o'ynadim. Masalan, Cho'qan Valixonovni o'ynadim. Qashqariya degan spektaklda. Ondan keyinsiga mana buni yangi mavsumda hozir biz Nozigum spektaklini qo'yib Ondan men Qalmoq Jangjungni o'ynayman. Buni yangi mavsumdagi yangi rolim. Shundaqla Ay tutilgan tun spektakldagi divonni o'ynayman. Bunun bir yangi rollerimning biri. Hakikaten endi hozir büyüklükte şu yangi yilgacha 17-18 spektakl qo'yildi. Men o'ylaymanki, teatrga bir ikki qatim kelgan odam hech qachon bu yerdan ketmaydi. Her qachon kelishni xohlaydi. Shuning uchun men bizning tomoshabinlarimizni tez teatrga kelib turishni so'rayman. Hamma millatningki teatri bor. Bizning shundaqla Qozog'istondagi teatrimiz yakka yagona deb qo'yamiz. Bu teatrimizga kamsa bo'lmaydi. Endi bizning tomoshabinlarimiz bir tal teatrimizni biz prezidentimiz qo'llab-quvvatlab ichib bergan teatr. Uyg'urning hammasini o'zimning Uyg'urim degan uchun bor. Yoki Uyg'urmanda maqtanib uchunmi? Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Hammanglarni 83-chi teatr mavsumining ochilishi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bu 83-chi mavsumda sizlarni teatrimizda ko'plagan yangi qo'yimlar bilan sizlarni kutib olamiz. Sizlarni pat-pat keldi degan cho'ng umiddamiz. Marhamat, Uyg'ur teatriga kelib turinglar. Uyg'ur teatrimiz tomoshabinlarni o'zining yangi ham kona suyimlik qo'yilmaları bilan kutmoqda. Bavdu Numer Suhrab Momtelov, Alayda Doppalife News uchun.